Efirde davr informatsion dasturi 14-16 yoshli o'smirlarning xarakterlari shakllanayotgan paytda ular har xil harakatlar sodir qilishga moyil bo'lishadi. Natijada buni bilmay jinoyatga qo'l urishlari ham mumkin. Voyaga yetmaganlar tomonidan sodir etiladigan jinoyatlarning oldini olish uchun nimalarga ko'proq ahamiyat berish kerak? Mavzuni Baxtiyor Shohnazarov davom ettiradi. Ko'pincha yoshlar qiziqqonligi yoki o'zlarini katta qilib ko'rsatishga urinishlari sababli qilayotgan harakatlariga to'g'ri baho bera olishmaydi. Voyaga yetmay jinoyat sodir qilgan yoshlarni tikanli sim ortida ko'rish esa juda og'ir. So'nggi vaqtlarda voyaga yetmagan yoki balog'at yoshiga yetmagan yoshlar o'rtasida Jinoyat kodeksining 169-moddasida nazarda tutilgan o'g'irlik jinoyati, xususan 277-moddada ko'rsatilgan bezorilik jinoyatlari ko'p hollarda uchrab turadi. Yoshlar asosan mahallada ulg'ayib, mahalla ko'yining ko'z o'ngida voyaga yetishadi. Afsuski, ba'zi mahallalar ahli nojo'ya qadam bosayotgan yoshlarni ko'rib, ko'rmaganga olish holatlari uchrab turibdi. Yoshlarni sportga jalb qilish, hunar o'rgatish, umuman vaqtlarini bo'sh o'tkazishlarga yo'l qo'ymaslik orqali noxush voqealarning oldini olish mumkin. Boshqalarga ibrat bo'lishi uchun sayyor sud majlislari tashkil qilib, jinoyat sodir qilgan yoshlar ishtirokidagi sudlov ishlarini mahallalarda va o'quv maskanlarida o'tkazishni qoidaga aylantirish taklifiga sudyalarimiz qanday qarasharkin? Voyaga yetmaganlar o'rtasidagi jinoyatchilikning oldini olish masalalariga bag'ishlangan huquq va burch ko'rsatuvini Yoshlar telekanali orqali ertaga 13-oktyabr kuni soat 18'dan 25 daqiqa o'tganda tomosha qilishingiz mumkin. Dasturimiz davom etadi. Bugungi kunda yurtimizda O'zbekiston Respublikasining davlat tili haqidagi va lotin alifbosiga asoslangan o'zbek yozuvini joriy qilish to'g'risidagi qonunlari bir-biri bilan uzviy bog'liq bo'lib, har ikkala qonun ham davlatchiligimiz asoslarini mustahkamlash va ma'naviy qadriyatlarimizni tiklashga xizmat qiladi. Mazkur qonunlar hayotga qanday joriy etilayotgani haqida Baxtiyor Shohnazarov lavhasi bilan tanishing. Har ikkala qonunning asosiy mushtarak tomoni shundaki, ular 2005 yilning 1 sentyabridan boshlab mamlakatimiz hududida to'liq amal qila boshlaydi. Davlat tili haqidagi qonun moddalarida fuqarolarga o'zbek tili bepul o'rgatilishi belgilab qo'yilgan. Ana shu huquqdan kim qay darajada foydalanyapti? Albatta bilish kerak o'zbek tilini. Chunki agar biz o'zbek tilini bilmasak, gapirishmasak o'zi Endi baribir qari odamda bo'ladi bizada hurmat qilish kerak, salom berish kerak. Shuning uchun albatta o'zbek tilini bilish kerak. Lotin yozuviga asoslangan o'zbek alifbosini joriy qilish to'g'risidagi qonunning yangi tahriri 5 yildan buyon amal qilmoqda. Jamoat joylaridagi aksariyat yozuv va lavhalar, mahsulotlarning yorliqlari lotin alifbosida bitilmoqda. Biroq Vorenadom qo'shma korxonasida ishlab chiqarilgan mana bu makaron mahsulotida esa o'zbek tilidagi yozuvlarda biz 12 ta xato mavjudligini sanadik. Bu yozuvni yozganlar lotin yozuvidagi O harfini O harfi bilan yozib ketishavergan hamma joyda. Lotin yozuvida savod chiqargan mamlakatimizning bir necha million o'quvchisi bunday xatolarni ko'rib biz kattalar haqida nima deb o'ylasharkin? Davlat tili haqidagi va lotin yozuviga asoslangan o'zbek alifbosini joriy qilish to'g'risidagi qonunlar hayotga qanday tatbiq qilinayotgani haqida Yoshlar telekanali orqali ertaga 20-oktyabr kuni soat 18'dan 15 daqiqa o'tganda namoyish etiladigan huquq va burch ko'rsatuvida qiziqarli ma'lumotlar olishingiz mumkin. Assalomu alaykum muhtaram yurtdoshlar, hurmatli yoshlar. O'zbek davlatchiligi asoslarini mustahkamlashda davlat tili haqidagi qonunning qabul qilinishi tarixiy ahamiyat kasb etadi. O'zbek tili sobiq mustabid tuzum davrida deyarli maishiy til darajasiga tushib qolganligini katta yoshdagilar yaxshi bilishadi. 1989 yilning 21-oktyabrida xalqimizning irodasi bilan O'zbekiston Respublikasining davlat tili haqidagi qonuni qabul qilindi. Shu kunlarda mamlakatimiz ahli tomonidan ana shu qonunning 11 yilligi keng nishonlanmoqda.
1993 yılı Latin yazıviga asoslangan o'zbek alifbosini joriy etish haqidagi qonun ham qabul qilindi ki biz bugün ko'rsatuvimizda ana shu ikkala qonunga to'xtab o'tishni maqsadga muvofiq deb topdik. Mamlakatimizning asosiy qonuni hisoblangan konstitutsiyamizning 4-moddasida O'zbekiston Respublikasining davlat tili o'zbek tili ekanligi mustahkamlab qo'yilgan. Zamon talablaridan kelib chiqqan holda 1995 yilning 21-dekabrida O'zbekiston Respublikasining davlat tili haqidagi qonuniga o'zgartishlar kiritilib, qonun Oliy Majlis tomonidan yangi tahrirda qabul qilindi. Qonundagi barcha moddalarning to'liq kuchga kirish vaqti sifatida 2005 yilning 1-sentyabri belgilab qo'yildi. Buning sababi bor albatta. Chunki lotin yozuviga asoslangan o'zbek alifbosini joriy qilish to'g'risidagi qonunga ham 1995 yilda o'zgartirishlar kiritilib, O, G, Ş va Ç harflarining yangi shakllari qabul qilingan hamda 2005 yilning 1-sentyabridan boshlab mamlakatimizda lotin yozuviga to'liq o'tilishi qonuniy yo'l bilan mustahkamlab qo'yilgandi. Har ikkala qonunning bir vaqtda to'liq amalga kiritilishi maqsadga muvofiq deb topildi. Shu davlat tili haqidagi qonun qabul qilinganiga qancha bo'ldi bilasizmi? Davlat tili qabul qilinganiga, menimcha 1992 yil bo'lsa kerak qabul qilinganiga. Ha, bilaman 89 yil qabul qilingan. 89 yil 21-oktyabr. Siz o'zbekcha gaplasha olasizmi biz bilan? Нет, я очень мало понимаю, разговаривать почти не умею. Я понимаю узбек. Я не знаю узбекский. Marhamat qilib bizga o'zingizni tanishtirsangiz. Men Qanashvili Lidiya Nikolayevna. Millatim o'rismi. Oyimlar ham o'rislar, odamlar ham o'rislar. Lekin o'rtog'im gruzin. Turmush o'rtog'ingiz? Mana o'zbek tilini juda yaxshi gaplashar ekansiz. Siz bu o'zbek tilini qayerdan o'rgangansiz va qanday qilib o'rgangansiz? Men Toshkentda tug'ilganman. O'sganman mahallada. Hamma qo'shnilarim hozir o'zbeklar. Ya'ni ular bilan doim aloqa qilib turasiz, ular bilan gaplashasiz, marosimlarga qatnasasiz, shunaqami? Albatta. Biz joy qo'shnilarimdan biz ahl yashaymiz. Men o'zim kim chaqirsa, u qo'llarni qilaman, bolalarga aytaman. O'zim hozir ishlamayman, uyda o'tiraman. Lekin qo'shnilarga kim kasal bo'lsa, jonimdan chiqaman, yordam beraman. Demak, kasbingiz hamshira. Ha. Elma farzandlaringiz ham bormi? Bor. Qizim bilan o'g'lim bor. Ular ham o'zbekcha tilida gapirishadi. O'rtoqlari ham o'zbeklar. Yani shu o'zbek tilidagi yoshlar telekanalidagi ko'rsatuvlarni ham ko'rib borasizmi? Hamma, конечно, albatta. Biz ko'ramiz programmalarni. Kinoni ham ko'ramiz, axborotni ham eshitamiz. Chunki biz agar Toshkentda yashasangiz, o'zbekcha bilmasangiz, bu ham noqulay bo'ladi. Mana lekin shu Toshkentda O'zbekiston tug'ilib o'sgan ayrim boshqa millat vakillari umuman o'zbekcha bilmaydiganlar ham uchraydi. Ana shularga nimani taklif qilgan bo'lardi? Sizlar haqida fikringiz qanday? Yo'q. Chunki albatta bilish kerak o'zbek tilini. Chunki agar biz o'zbek tilini bilmasangiz, gapirishmasangiz, endi baribir qari odamlar bo'ladi bizda. Hurmat qilish kerak, salom berish kerak. Shuning uchun albatta o'zbek tilini bilish kerak. Siz bergan el biladi-da. Я не знаю узбекский. Albatta bilish kerak. O'zbek tilini yaxshi ko'raman. Hayotiy majburiyat taqozo qilish kerak. Yo, o'zbek tilida sof, yo rus tilida gaplashsa deb. Agar yurtimizning ayrim fuqarolari davlat tilini o'rganishga befarq qarashayotgan bo'lsa, Lidiya Nikolayevna kabi o'zi yashayotgan yurt xalqining tili, urf-odati va ma'naviy qadriyatlarini hurmat qiladigan fuqarolarimizga qarab kishining havasi keladi. Diplomatlardan esa davlat tilini hamda xorijiy tillarni mukammal bilish talab qilinadi. Chunki diplomatiya kasbi egalari mamlakatimizning xorijiy davlatlardagi vakili sifatida faoliyat yuritadilar. Turli sohalardagi xorijlik kishilar bilan muloqotda bo'ladilar. Biz poytaxtimizdagi Jahon iqtisodiyoti va diplomatiya universiteti qoshidagi akademik litseyda bo'lib, rus guruhlarida ta'lim olayotgan ayrim o'quvchilar bilan o'zbek tilida suhbatlashib ko'rdik. Davlat tilini qanday bilasizlar? Yaxshi bilasizlarmi yoki unchalik emasmi hali? Biz o'zbek tilini faqat mana shu yilga o'rgana boshladik va hozir harakat qilyapmiz. Xudo xolasa mana bu yil
bu yıl oxirgi biz harakat qilamiz o'rganishga. Men o'zbek tilini qanday yaxshi bilmayman. Faqat men как harakat qilyapman. Ne o'zbek tilini yaxshi ko'raman. Men o'zbek tilini yaxshi bilmayman, but ammo men yaxshi ko'raman bu davlatni mukammal o'zlashtirishlarga yordam berish uchun tarix bilan huquq fanini sizlarga yo iqtisod fanini rus guruhlariga o'zbek tilida o'tilsa yaxshi bo'ladimi yoki rus tilida o'tirish kerakmi? Nima deb o'ylaysizlar? O'zbek tilida ham o'tsa bo'ladi shu ishlarni. Menimcha o'zbek tilida o'tsa undan ham yaxshiroq bo'lardi, chunki o'zbek tilini yaxshiroq bilardik, ko'proq terminlarni o'rganardik. Bizda akademik litseyimizda ta'lim olayotgan talabalar, o'quvchilar ertangidan bitirib shu butun o'zbek xalqini, o'zbek davlatini butun dunyoga tanitadigan mutaxassislar bo'lib yetishadi. Bular birinchi navbatda o'z ona tilisi, ya'ni o'zbek tilini mukammal bilish kerak. O'zbek tilini mukammal bilish uchun demak, har tomonlama ish olib borishimiz kerak. Birinchidan, bizga qo'yilgan asosiy maqsad o'quv jarayonida. Mana o'quv jarayonida qanday qilib biz o'zbek tilini o'qitishni tashkil qilamiz. Mana sizlar ko'rgan bo'lsangizlar kerak, o'zbek tilini o'qitish uchun eng zamonaviy o'quv qurollarini ishga solganmiz. Ya'ni o'zbek tili uchun alohida lingafon xonalar ajratib berganmiz. Alohida audio video xonalar qilib qo'yganmiz. Ya'ni televizorlardan, kompyuterlardan foydalanishni yo'lga qo'yganmiz. O'zimiz bir-birimiz bilan muloqot qilayotganda, gaplashayotgan paytimizda toza o'zbek tilimizda gaplashishimiz kerak. Oddiy bir misol, biz o'quv jarayonini tashkil qilayotgan paytimiz mana siz xabaringiz bor, odatda chet tilini o'qitayotgan paytda texnik vositalardan juda keng qo'llaniladi. Kompyuterdan, video magnitofondan, radiodan va hokazo. Lingafondan. Xuddi shu narsani biz o'zimizning litseyda o'zbek tilini o'qitishda ko'proq ishlatamiz. Oddiy bir misol, mana video imkoniyatlarini ishlatishimiz uchun biz o'sha O'zbekiston televideniyasidan eng o'sha klassik hisoblangan video filmlarni yozib olganmiz. Bolani har tomonlama, har kun, har onda shu o'zbek tilida muloqotga o'rgatishimiz kerak. O'shanda bular bir dunyoga chiqqan paytda, bir jahonga chiqqan paytda o'zbek tilini qanchalik boyligini, qanchalik tozaligini, qanchalik birovga yoqimligini ko'rsata oladi degan fikrdamiz. Litseyda nafaqat darslar o'zbek guruhlarida, balki rus guruhlarida ham alohida darslar o'tilar ekan. Mana shu rus guruhidagi talabalar, o'quvchilar ham davlat tilini, ya'ni o'zbek tilini yaxshiroq, mukammalroq o'rganib olish uchun ularga ayrim fanlarni davlat tilida o'tish mumkinmi? Masalan, tarix, biologiya, iqtisod kabi fanlarni tajriba tariqasida shunday bir narsani qilib ko'rish mumkinmi? Menimcha buni qilish shartdan bo'lsa kerak. Chunki odatda mana bu ijtimoiy fanlarni shu davlat tilida o'qigan ko'proq foydali bo'lardi. Chunki ijtimoiy fanlardan ko'proq bizda adabiyotlar o'sha davlat tilida chiqadi. Mani fikrimcha buni o'tish kerak. Buni bajarish kerak. Mana bizda biz talabalarga shunaqa shart qo'yamiz shu litseyga kelgandan keyin. Bular uchun til degan narsa muammo bo'lmasligi kerak. Lotin yozuvida o'qib yoza olasizmi? Albatta, chunki chet tilini o'rganamiz. Yozamiz. Biz chet tilini o'rganamiz. Maktabda ham 9-10 sinfdan boshlaganmiz. Bemalol o'qib yoza olamiz. Lotin yozuvi. Endi mana hozir ko'chalarda shiorlar lotin yozuvida yozilyapti. Mana magazinlarga kirsanglar ko'pgina mahsulotlar yorliqlari lotin yozuvida yozilyapti. Ana shu yozuvlarni o'qib ko'rgan bo'lsanglar, hech e'tibor berganmisizlar? Ular xatolari bormi yo yo'qmi? Bor xatolar. Bir xil ko'chalarning nomlarida ham bor xatolar. Mana shu magazinlarning nomida ham bor. Ko'p joyda bor xatolar. Xato yozishga yo'l qo'ygan shaxslarga nisbatan bir jazo qo'llash haqida taklifga nima deysizlar? Jazo qo'llash kerakmi ularga yoki shunday qolaverish kerakmi? Kichikroq shtraflar bilan anaqasi bo'ladi. Jarimalar bilan. Ularni noto'g'ri yozgandan keyin malakasini oshirish kerak birinchidan. Hammasini o'rgatib, qanaqa yozilishi, ular bundan xabardor bo'lmasa kerak deyman, hamma imlo yozuvlaridan, qoidalaridan. Ular maxsus o'sha sohadagi odamlar yozdirish kerak. Agar o'sha sohadagilar adashadigan bo'lsa, ularga jarima solinmasi kerak. Shunaqa malakasini oshirish kerak ularni yozuv. Masalan, noto'g'ri yozilgan bo'lsa, odamlar o'qib shunaqa ekan deb, o'sha haqida taassurot yo'q odam shunaqa ekan deb ketadi.
Davlat tili haqidagi qonunning moddalariga ko'ra respublikamizda ishlab chiqarilgan tovarlarning yorliqlari, etiketkalari davlat tilida va boshqa tillarda yozilishi kerak. Lekin davlat tilida albatta yozilishi kerak. Endi mana Samarqand Praga qo'shma korxonasining mineral suvidagi yozuvlarni bir sizga o'qib beray. Unda qancha ko'p xato borligini o'zingiz ham ko'rishingiz mumkin. Bu suv 400 metr chuqurlikdagi qancha suv o'tkazmaydigan katlamlar ostida joylashgan. Juda foydali bo'lib, normal ovqatlanishga kushimchadir. Oshqozon yo'llari faoliyatini yaxshilanishini ta'minlaydi. Samarqand madanli ushbu madanlashtirilgan ichimlik suvining manbai Pomir toglarining musaffo muzlaridan. Mana qancha xato bor va ma'nosi ham g'aliz. Mamlakatimizda ishlab chiqarilgan mana bu mineral suv ishlab chiqaruvchilar esa davlat tili haqidagi qonun mavjudligini bilishmasa kerak. Chunki bu yerdagi yozuvlar inglizcha va rus tillarida berilgan. Lorena Dom qo'shma korxonasida ishlab chiqarilgan mana bu makaron mahsulotida esa o'zbek tilidagi yozuvlarda biz 12 ta xato mavjudligini sanadik. Bu yozuvni yozganlar latin yozuvidagi O harfini O harfi bilan yozib ketishavergan hamma joyda. Lotin alifbosiga asoslangan o'zbek tilidagi yozuvlarni bitishdan oldin turli korxona va tashkilotlar rahbarlari mutaxassislar bilan maslahatlashib olishsa maqsadga muvofiq bo'ladi. Qolaversa, davlat tilini yozuvlardan noto'g'ri qo'llaganlik uchun javobgarlik belgilash va bu haqda ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksga o'zgartirishlar kiritish haqida hurmatli oliy majlis deputatlari o'ylab ko'rishsa, davlat tilining obro'i e'tiborini yanada ko'tarishga xizmat qilingan bo'lar edi. Я не знаю узбекский. Albatta bilish kerak. O'zbek tilini yaxshi ko'raman. Hayotiy majburiyat taqozo qilish kerak. O'zbek tilida sof, yo rus tilida gaplashsak. Respublikamizning turli joylarida davlat tili haqidagi qonunga bag'ishlangan tadbirlar o'tkazilmoqda. Ana shunday tadbirlardan biri Toshkent davlat yuridik instituti qoshidagi huquqiy ma'rifat targ'iboti markazi tomonidan tashkil qilindi. Tadbir yakunida biz ishtirokchilar bilan davlat tili va lotin yozuvini amaliyotda qo'llashga oid ayrim masalalar yuzasidan davra suhbati o'tkazdik. Mana davlat tili haqidagi qonunning 11 yilligi nishonlanyapti. Lekin bu degani davlat tili sifatida o'zbek tili avval ham qo'llanilgan emas degan fikrga olib kelmasligi kerak. O'zbek tilini davlat ishlarini yuritishda qo'llash bundan bir necha asrlar muqaddam boshlangan edi. Bu vaqtda biz Abduqahhor akaga iltimos qilamiz, qisqagina gapirib bersinlar, marhamat. Bizga ayon kim o'zbek milliy davlatchilik tarixi Kanada 3000 yillik tarixiga ega. Bu haqda muhtaram yurtboshimiz Islom Abdug'aniyevich ham tarixiy xotirasiz kelajak yo'q degan asarlarida batafsil ma'lumot berib o'tganlar. Demak, o'zbek milliy davlatchiligi 3000 yil tarixiga ega ekan, o'sha davlat ishlarini yuritish ayni bir paytda o'sha davlatning o'z tilida olib borilgan. 11-16 asrlarda dunyoning 3 qitasida Osiyoda, G'arbiy Yevropa, Sharqiy Yevropada va Shimoliy Afrikada turkiy til davlat tili bo'lgan. Turkiy til davlat tili bo'lishi bu qonun asosiga ega. Sababi tilimiz dunyodagi eng madaniy adabiy tillardan biri. Lekin mustamlaka davrida milliy tilimiz kamsitildi. Oilaviy tilga, ro'zg'or tiliga aylanib qolgan paytlari ham bo'ldi. 1920-yilda Buxoro xalq jumhuriyati tuzilgan paytda muhtaram yozuvchimiz, davlat arbobimiz Abdurauf Fitrat rahbarligida Buxoro xalq jumhuriyatida chiqarilgan farmonlardan biri o'zbek tiliga davlat tili maqom berildi. Keyin sho'rolar davrida yana tilimiz tanazzulga yuz tutdi. To 1989-yil 21-oktabrga qadar tilimiz amalda davlat tili bo'lgani yo'q. Rasman O'zbekistonda ish yuritish boshqa tilda olib borildi. O'zbek tilida olib borilmadi. Lekin 80-yillarning oxiridan boshlab tilimizni qadrini tiklash, millatimizni qadrini oshirish uchun ziyolilar hamjihatlik bilan shu g'oyani o'rtaga ko'tarib chiqdilar. Milliy mustaqillikka erishish harakati avvalambor
o'zbek tiliga davlat tili maqomini berish uchun kurashdan boshlandi. Va bu narsa 1989-yil 21-oktabrda tilimizga davlat tili maqomi berilishi bilan nihoyasiga yetdi. Lekin to 1991-yil 31-avgustgacha hayotimizda O'zbekistondagi eng katta bayramlardan biri til bayrami bo'lib keldi. Mana hozir meni fikrimcha shu mustaqillik bayramimizdan keyingi o'rinda turadigan asosiy bayramlarimizdan biri o'zbek tili bayramidir. Bu til bayrami xalqimizni birlashtirishga olib boradi, taraqqiyotga olib boradi. Meni fikrimcha barcha fanlarning ham otasi, ham onasi bu tildir. Tilni chuqur bilgan talaba ham, olim ham o'zini faoliyatida katta yutuqlarga erishadi. Ayniqsa talabalar, mana hozir talabalar davrasida o'tiribmiz. Bular huquqshunoslar ham, fiziklar ham, matematiklar ham albatta ona tilini bilish kerak. Ona tilini chuqur bilgan odam o'zini sohasida katta-katta yutuqlarga erishishga asos yaratgan bo'ladi. Respublikamizda nashr qilinadigan ayrim rus tilidagi gazeta jurnallarini qaraganimizda shu davlat tili haqidagi qonunning ayrim moddalariga rioya qilinmayotganiga ko'zimiz tushishi mumkin. Xususan joylarning nomlarini, geografik obyektlarning nomlarini, ko'cha maydonlarining nomlarini yozishda ularning o'zbekcha asl shakli emas, balki ruscha tarjimasi berilish hollari ham uchrab turibdi. Mana shu hayajonli daqiqalarda men bir narsani ta'kidlab o'tishni istardim. Davlat tili to'g'risidagi qonun bugun amalda bo'lgan qonunlarimizning jasorat bilan qabul qilingan ilk qonunlardan biri bo'lgan edi. Umuman keksalarimiz yoshlarini duo qilishganda, umuman bir yaxshi bir tilakka qo'l ochishganda aytishadiki, "Bolam, to'rt muchang sog' bo'lsin" deb. Men o'ylaymanki, mana shu davlat tili, umuman til har bir mustaqil mamlakatning, xalqning mana shu bir muchasi, mana shu muchasi sog' bo'lishi kerak. Bizning Inson va qonun gazetamizdan shu yillar mobaynida qator tanqidiy maqolalar chop etildi. Jumladan qonun hamma uchun barobarmi? Jora ota xunob bo'ldi. Milliy boyligimiz kabi bir qator maqolalarda shu bugun bizning xalqimizning dilida, qalbida bo'lgan o'sha og'riqli nuqtalarni qalamga oldik. Mana masalan jora ota xunob bo'ldi maqolasida xatolarga yo'l qo'yilayotganligi, mana shu xatolar oqibatida masalan o'sha pesh lavhalar juda katta bir xarajatlar bilan yozilgan holda mana shu xatoliklar yo'l qo'yilishini oqibatlari qalamga olinadi. O'sha shiorlar juda dabdabali, zarxal harflar bilan yozilgan. Buni bugungi hisob xomchot qilib ko'rsak, 200 ming, 300 ming so'm atrofida bo'ladi. O'sha xato yozilganligini isbotlab berilgandan keyin albatta turgan gapki, o'sha ma'muriy idora shu shiorni o'zgartirib qaytadan yozib ilib qo'yadi. Bu ham o'sha byudjetimizga, o'shani idorani moliyaviy ahvoliga ziyon yetkazishi mumkin. Shu ma'noda nima uchun mana shu yozuvni avval mutaxassisga ko'rsatib, keyin peshlavha tarzida yozilib ilib qo'yilmadi degan savol tug'iladi. O'sha ma'muriy idora rahbarlari qaysidir ma'noda ma'muriy javobgarlikka tortilishi kerakmi? Shunda ularning tilimizga bo'lgan e'tibori yanada oshardi. Hozirgi zamon o'zbek tili mana hozirgi prezidentimiz asarlaridan o'rganish mumkin. E'tibor berib, diqqat bilan o'qisalaring, o'sha jumlalarni, o'sha hozirgi chiqqan yangi kitoblardan o'rgansalaring juda ko'p namunalar bor. Mani bitta taklifim shu edi. Ilgari mana o'qituvchi tajribalaridan gapiryapman. Demak, testlar odamlarni, masalan, talabalarni yoki abituriyentlarni savodligidan tushunish mumkin. Tushunarli bo'ladi. Lekin ilgari diktant yo insho yozilardi. O'shandan bir qo'shimcha qilish kerakmi? Shunaqa bir talabalarni ongini, fikr yuritishini, chunki masalan inshoni har kim ham yaxshi yoza olmaydi. Bu juda ham murakkab narsa. Inshoni yaxshi yozish uchun yaxshi bilimli bo'lish kerak va savodli bo'lish kerak. O'sha narsa, tilni ham mukammal bilish kerak. Bu birinchi taklifim, ikkinchi taklifim rusiy zabon talabalarini o'sha oliy o'quv yurtlariga nima olganda testlardan tashqari testlarga o'zbek tilini qo'yish kerak edi. O'zbek tilini qo'yish kerak.
Çünkü bana 10 yıl maktabda 2. sınıftan okuşadı da 10 yılda hiç narsanı bilmiyordu diyarlı. 2 ağız gapniyam bilmiyordu. Uşanı biliş için uşa bir katta bir turtki bular mıydı? Uzuzdan malum ki studentle kabul kılınganından keyin davlat boshqaruv idoralariga kadrla tayyorlab beradi. Mana shu studentlar da ertak kadrla bo'lib yetishib chiqadi. Mana talabalar. Mana shuning uchun mana shu kirish imtihonlariga majburiy tarzda bir o'zbek tilidan bir qandaydir imtihonlar, bir nimalar qo'yish kerak. Mana shu fikrni quvvatlamoqchiman. Ular shunga majbur bo'lishi kerak-da, ixtiyoriy majburiyat deymizmi, hayotiy majburiyat taqozo qilish kerak. Ular shuni o'zlari xohlagan holda o'zbek tilida gapira oladigan, yoza oladigan, yana boshqa hokazo o'zbek tilida ish yurita oladigan odamlar bo'lib yetishish kerak. Keyin ular erta ish joyiga borganda ham bemalol kelgan aholi bilan o'zbekcha mana shu muomala qilishgan ular. Fikrim shu. O'zbekistonda asosan o'zbek millatini tashkil qilgandan keyin davlat tili o'zbek tili qilib belgilanishi shart va majburiydir deb o'ylayman. O'sha rusiy zabon bo'ladimi, qaysi millat tili, qaysi millat bo'lishidan qat'iy nazar, O'zbekistonda yashagandan keyin o'zbek tilini chuqur bilishi kerak. Davlat tili to'g'risidagi qonunda belgilanishi 4-moddasida belgilanishicha O'zbekiston Respublikasi davlat tilini o'rganish uchun barcha fuqarolarga shart-sharoit hamda uni hududida yashovchi barcha millat va elat vakillariga imkoniyatlar yaratib berish to'g'risida modda qabul qilingan. Shunga binoan O'zbekiston Respublikasidagi barcha fuqarolar millatidan, tilidan va ijtimoiy kelib chiqishidan qat'iy nazar o'zlari shu O'zbekistonda yashaganliklari uchun o'zlarini o'zbek tilida gapirishlari, o'zbek tilida fikr yuritishlari uchun sharoit yaratib berilgan ekan, shu huquqdan ular foydalanishlarini men xohlardim va shu davlat tilini yanada takomillashtirish uchun barcha fuqarolarni o'z hissalarini qo'shishlarini istab qolardim. Men bu yerdagi suhbatimiz chog'ida shu lotin yozuvida savod chiqargan maktab o'quvchilari uchun kitoblarning yetishmasligi, badiiy kitoblarning yetishmasligi haqida gap bo'ldi. Bu borada qiyinchiliklar, shu kitoblarni bosib chiqarishda qiyinchiliklar, qanday qiyinchiliklar mavjud bo'lishi kerak mumkin degan bir savol bor. Lekin bu yerda shuni aytish kerakki, hozirgi paytda mana shu kiril alifbosidagi yozuvlarni lotin alifbosiga transliteratsiya qiladigan kompyuter dasturlari ishlab chiqilgan. Muammo shundaki, mana shu nashriyotlar mana shu kompyuter dasturini qo'llashda qandaydir e'tiborsizlikka yo'l qo'yishyapti. Men znam o'zbek. Albatta bilish kerak. O'zbek tilini yaxshi ko'raman. Hayotiy majburiyat taqozo qilish kerak. Yo, o'zbek tilida sof, yo rus tilida gaplashsa. Tilimizga bitta yangi so'zni kirsak ham yoki bo'lmasa tilimizni qo'llanmay qolayotgan o'li holatga kelib qolgan bir so'zni hayotini tiklasak ham ana shuni o'zi katta bayram hisoblanadi. Mana keyingi yillarda davlat tilini o'rganishga e'tibor ancha susayib qoldi. Shu bilan bir qatorda atamaqomning ish faoliyati juda ham susaygan. Atamaqom bor xalq yoki yo'liga bilinmay qoldi. Bundan tashqari joylarda, masalan tumanlarda, viloyatlarda toponimika komissiyalari bor. Bu komissiyalarning faoliyati ham bugungi kunda mutlaqo ko'rinmayapti. Agar mana shular ham faol ishlasa, ishini jonlantirib yuborsa, men o'ylaymanki, hozirgi kundalik turmushimizda yuz berayotgan joy nomlarini yozilishidagi, joy nomlarining atalishidagi, ularning qo'llanishidagi bosh-boshdoqliklar, kamchiliklar tezda bartaraf bo'lardi. Katta yoshdagi ota-onalarimiz, amaki tog'alarimiz buni o'qisha olmaydi. Sababi ular bu lotin yozuvi bilan umuman tanish bo'lmagan va hayotida ham, ish faoliyatida ham uchratmagan buni. Endi men sizlarga shunday savol bermoqchi edim. Mana shu masalani hal qilishda hozirgi kunda qanday chora-tadbirlar ko'rinyapti? Shu o'rinda bir narsani aytib o'tmoqchimanki, ana shu ota-onalarimizga, keksa yoshdagilarga lotin yozuvini o'rgatish aynan sizu bizning vazifamiz. Chunki biz, ya'ni yoshlar ana shu lotin yozuvini bilamiz, o'rganganmiz. Biz shu narsalarni hozir bemalol o'rganib, shu kerak bo'lsa o'zimizni eng yaqin kishilarimizga o'rgatishimiz mumkin. Agar hamisha hammamiz, ya'ni ota-onalarimiz ham maktablarda ingliz tili, nemis tili kabi fanlarni o'qishgan. Lotin yozuvi ham ana shu xalqlar tomonidan qo'llanilgan alifbo asosiga qurilgan. Demak, ana shu ingliz tilidagi harflarni tanigan kishilar lotin yozuvidagi 3-4 ta harfni ham bemalol, ya'ni 3-4 yil ichida o'rganib olishlari va bemalol lotin yozuviga o'tishlari mumkin. Men ham shu tilimizga atab bir qog'oz qoralagandim, ijozatlaringizni shuni o'qib bermoqchiman. Nasib etdi yana qaytmoq o'zlikka, o'z tilin berdi Alloh o'zbekka, qaytadan tug'ildi o'zbek elim.
qaytadan o'qildi o'zbek tilim. O'zbek tilini davlat maqomi darajasiga ko'tarishda asosan yoshlarning o'rni katta. Yoshlar qachonki o'zining tiliga mehr-muhabbat bilan qarasa, qachonki o'zining tilini, o'zligini, o'zining millatini hurmat qilgandagina, o'shandagina bizani tilimizni boshqa millat vakillari hurmat qiladi, hurmat qilish mumkin degan bir fikrga kelishimiz mumkin. Biz yoshlarda, ayniqsa yosh yigitlarda shunday bir kasallik borki, biz har bir so'zimizga ruscha so'zlarni qo'shib gapirishga intilyapmiz. Bu madaniyat emas. Ko'plar madaniyatliman deb ko'rsatmoqchi o'zini. Men bunga qarshiman. Madaniyatli kishi birinchi o'rinda o'zini o'zbek tilisi, ona tilida gapirishi kerak. O'zbek tilimi, boshqa tilmi? Biz o'sha madaniyat deb qaraydigan narsamiz, eng madaniyatsizlik narsa mana shu o'zini ona tiliga o'sha boshqa tillardagi so'zlarni qo'shib gapirish bo'lyapti. Yo, o'zbek tilida sof, yo rus tilida gaplashsa. Tajima xolmi yoki ariza yozadigan bo'lsa, albatta bu familiya otlari ishlatilishi kerak, lekin bizda pasportda nima yozilgan bo'lsa, shuni yozamiz. Bu katta xato bu o'zimizda, chunki bizda shu yerga o'zimiz familiyamizga to'g'rilab yozsak, ki yoki o'sha pasportga surib borib idoraga bizda mana familiyam shunaqa bo'lsa, masha to'g'ri bo'lsa, o'ris familiya tushuntirsa, bu amalga oshiladi. Anketa to'ldirasizlar-a? Qanday to'ldirsalaring, tekshirib xuddi shunday beradi. O'sha to'ldirayotganda 100 marta o'zining o'g'li deb yozdirish kerak. O'zimizda ham bo'lsa, hammasi o'zi yozayotgan to'ldirayotgan deyish kerak. To'g'ri shaklini yozish, masalan, bu fuqaroning to'g'ri shaklini yozirsa, bu O'zbekiston hududida yashagan, muqaddam yashagan, arxivdagi barcha hujjatlarda uni ismini o'zgartirib chiqish kerak. Demak, mana shu qiyinchilik bor, demak, hamma arxivdagi hujjatlarni o'zgartirish kerak demoqchisiz. Til eng katta ma'naviy boyligimiz. O'zbek tili esa davlat tili sifatida dunyoda faqat O'zbekistonda qo'llanilishini yana bir marta xotirlatib qo'ymoqchimiz. Shunday ekan, o'zbek tilining sofligini saqlash, uni targ'ib qilish, dunyo tillari darajasiga olib chiqish O'zbekistonda yashayotgan har bir fuqaroning muqaddas burchiga aylanishi lozim. Muhtaram yurtdoshlar, hurmatli yoshlar, huquqiy bilimlari yetarli bo'lgan kishilar har doim va har yerda o'z haq-huquqlarini himoya qila olishadi. Huquq va burchlaringizni o'rganib, takomillashtirib boray desangiz, Yoshlar telekanalidagi huquq va burch ko'rsatuvini kuzatib boring. Xayr, salomat bo'ling. Assalomu alaykum muhtaram yurtdoshlar, hurmatli yoshlar. O'z daromadiga ega bo'lish va ana shu daromaddan o'zi istagan shaklda foydalanish fuqarolarning iqtisodiy huquqlaridan biri hisoblanadi. Albatta, har bir fuqaro ma'lum miqdordagi pul mablag'lariga ega. Ayrim kishilar ortiqcha pullarni kerak bo'lganda ishlataman degan fikrlar bilan uylardagi sandiqda yoki ko'rpa taxlamlari orasida saqlashsa, pulim ishlasin, ham o'zimga, ham mamlakatimizning iqtisodiy taraqqiyotiga xizmat qilsin degan uddaburon kishilar pullarini ishonchli banklarga topshirishadi. Shu o'rinda bir narsani ta'kidlash joizki, 80-chi yillarning oxiri, 90-chi yillarning boshlarida paydo bo'lgan ayrim banklar omonatchilar haqqiga xiyonat qilib g'oyib bo'lgan. Bu esa o'z navbatida aholi o'rtasida banklar haqida salbiy fikrlar paydo bo'lishiga olib kelgandi. Biroq bugun ahvol tubdan o'zgardi. Biz ko'rsatuvimizning bugungi sonida bank va omonatchi o'rtasidagi huquqiy munosabatlar hamda omonatchilarning huquqlari kabi masalalarga to'xtalamiz. Kundalik hayotimizda yosh-u qari hammamiz pul bilan muomala qilamiz.
Do'konlardan igna sotib olishdan tortib to avtomobil egasiga aylanishimizgacha pul bizga vositachilik qiladi. Bu holat shunchalik qon-qonimizga singib ketganki, pulsiz hayotni hatto tasavvur ham qila olmaymiz. Biz hozircha naqd pul muomalasi haqida gapiryapmiz. Pulga egalik qilish huquqidan foydalanishni hammamiz bilamiz. Lekin ortiqcha pulimizni ham o'zimiz, ham mamlakatimiz taraqqiyoti uchun foydali tarzda ishlatish kabi yozilmagan burchimiz ham bor. O'zbekistonda qanaqa banklar borligini bilasizmi? O'zbekistonda Paxta bank, Tadbirkor bank, Asaka bank, Milliy bank bor. Asaka, Paxta banki, Turon banki. Azan siz o'zingiz ortiqcha pullaringizni uyingizda saqlaysizmi yoki bankka qo'yganmisiz? Yo'q, uyda saqlayman. Nima uchun? Kerakli payt ishlataman. A bankka qo'ysiz vaqtida olaman deb o'ylaysizmi? Vaqtida ola olmaganman, kuyib ketgan. Bankada saqlardik. Nima uchun? Chunki bankada turganda bu qo'shimcha pul ko'payib, protsent hisobi ko'payib turadi. Ham yo'qolib ketmaydi. Uyda tursa agar har xil xarajatlarga tez-tez ketib ham qoladi. Mana endi bundan bir 7-8 yil muqaddam banklar faoliyatiga qarasak, ancha-muncha mijozlarni aldab ketib qo'ygan banklar ham bo'lgan ekan. Endi hozir nima deb o'ylaysiz? Banklar ishonchlimi yoki uncha ishonchsizmi? Hozirgi banklar endi o'zimizni O'zbekiston davlatining mustaqilligi bo'lgani uchun ishonchli bo'ldi. Ayniqsa Asaka banklari bular o'zini mijozlarini orttirmoqda. Yana ortiqcha pullar bo'lsa agar saqlasa, qancha ozozdan saqlab boraversam ko'payib bir katta bir daromad qilib qolish mumkin o'sha bankadan ham. Opajon, bir kunda taxminan necha pullik savdo qilasiz? Bir kunda 100 ming, 150 minggacha savdo etamiz. Endi mana shu pulingizni uyda saqlaysizmi yoki bankka qo'yasizmi? Bizlar pulni keragini ro'zg'ori ishlatamiz, ortiqchasini bankka qo'yamiz. Bu yerda Toshkentda pulni ko'pincha banka Asaka bankasiga qo'yamiz. Keyin banka protsenti oshib tursa bizaga ham foyda, xalqqa ham, davlatga ham foyda. Ana shu pullarni hammasini bizlar shunday qilamiz, sotgan guruchimizni. Endi mana ayrim odamlar shu banklarga ishonmaydi. Pulini banklarga qo'ymasdan shu yostiqni ostida saqlashadi. Shu sababi nima ekan? Endi shu odamlar yaxshi tushunmaydi uka. Agarda haqiqatdan davlatni ham o'zini ham o'ylasa, topgan daromad pulini keragini ro'zg'ora ishlatadi, ortiqchasini Asaka bankasi, Paxta bankasi bor, shunga qo'yishadi. Shunda davlat ham xursand bo'ladi, o'zi ham yaxshi bo'ladi. Protsent foydasi ko'payaveradi. Mana 90-yillarning boshlarida ayrim banklar mijozlarni haqqiga xiyonat qilib ketib qolish holatlari ham uchradi. Natijada ancha-muncha omonatchilar puliga kuyib qolishdi. Ana shunday voqealar yuz berishining asosiy sababi nimalar deydi? Birinchidan aytaylik, kerakli darajada qonunchilik yaxshi o'rnida bo'lmagan va kerakli darajada nazorat tizimi yaxshi rivojlanmagan bo'lgan. Aytaylik, bu faqat O'zbekistonda emas, SNG hududidan olsak. Bu birinchidan. Ikkinchidan, ko'p shaxslar to'lamachilik qilish orqasidan aytaylik noqonuniy boyish maqsadida shunaqa kichkina tijorat banklari tuzib shaxslarni, fuqarolarni ishonchiga kirib katta-katta protsent beramiz. Yarim yillik, bir yillik omonatlarga deb shu ishontirib odamlarni pulini yig'ib ayrim bir darajaga keltirgandan keyin u pullarni boshqa operatsiyalar bilan o'tkazib yuborib banklarni yopgan. Asosiy masalalar nimalari shunda? Fuqarolar ham, omonatchilar ham ma'lumotda o'zlarining haqqlarini bilishmagan. Endi bilishmagandan-ku va aldanib ham qolishgan. Pulini bankda saqlashga qaror qilgan har bir fuqaroni birinchi navbatda qiziqtiradigan masala bu kafolat masalasidir. Aytaylik, agar bankka biror kor hol bo'lsa, fuqaroning omonati qadrsizlanmasligi va o'z egasiga to'liq qaytarilishi lozim. Bu borada Asaka bank o'zining mijozlariga qanday kafolatlar beradi? Asaka bank birinchi O'zbekiston tijorat banklarida reyting bo'yicha birinchi bankligi kiradi. Asaka bankda doim kerakli darajada pul bo'ladi. Aytaylik, mijoz fuqaro bo'lsa, qo'ygan pulini kerakli vaqtida shartnoma bilan belgilangan vaqtida aytaylik, agarda bu vaqtli omonat bo'lsa, agarda davastribuniy omonat bo'lsa, unda kerakli paytida talab qilinadigan omonat bo'lsa, kerakli muddatida qabul qilib olishi mumkin. Pulni
aytaylik inflyatsiyaga uchrashi desak, u yerda o'shanga yarasha protsent oladi. Puliga o'sha protsent etilgan protsent shuni qaysidir darajada inflyatsiya darajasi saqlab turadi. Chunki aytaylik agar u uyda saqlasa, bir tiyin ham keltirmaydi u pul. Sandiqqa bosib o'tirishi mumkin. A uni aytaylik abaratga tashlasa, shuna. Sharq mamlakatlarida bozorlar juda muhim iqtisodiy ahamiyat kasb etadi. Bozorlarda sotuvchi va xaridorlar o'rtasida har kuni katta miqdordagi naqd pul muomalasi yuzaga keladi. Shu jihatdan ana shunday gavjum joylarda banklarning bo'limlarini tashkil etish har tomonlama foydali bo'ladi. Eski Juva bozorining bir kunlik tushumi qancha? Eski Juva dehqon bozorining bir kunlik xizmat haqqi joy haqqi tushumi 500 mingdan 600 minggacha tashkil qiladi. Mana shu bir kunda shu aholi orasida nech pul aylanadi shu bozorda? Taxminan 25 million 30 million pul aylanishi mumkin. Mana shu bozorga kelib savdo qilayotgan kishilarning ko'pchiligi bir kunda tushumi biz gaplashib ko'rgandik 100 ming so'mdan hatto 150 ming so'mni ham tashkil qilar ekan. Ana shu kishilar masalan viloyatlardan kelgan. Ularga mana shu pullarni kassada saqlashlari uchun sharoitlar bormi bozoringizda? Bozorimizda sharoitlarimiz ko'p. Masalan, xususiy tadbirkorlarga, barcha kelayotgan dehqonlarimizga sharoitlar bor. Yonimizda banklarimiz mavjud. Banklarimizga marhamat, xohlagan paytlarda xohlagan summalarni topshirishlari mumkin. Ularga sharoitlar juda yaxshi, qulay o'rnatilgan. Bankda fuqarolar tomonidan omonat qo'yish tartibi qanday? Bu ishlarga qancha vaqt ketadi va qanday hujjatlar talab qilinadi? Fuqarolar omonat ochishga kelganda shaxs kelganda undan pasport bilan o'sha kerak o'sha qo'yayotgan summasi. Yana bank o'zida bir nechta hujjatlar bo'ladi, o'sha hujjatlarni to'ldirib berish kerak bo'ladi. Shu qolgan o'sha shartnomalar bilan belgilanadi. Kechirasiz, siz bu yerda omonat ochtirmoqchimisiz? Ha, omonat ochtirmoqchiman. Bu bankda omonat ochishni sizga kim tavsiya qildi? Qo'shnimiz tavsiya etdilar. Что будто пластик карточка берешь торс, да. Наки оно магазины оборганымызды ему ишлетишь ке. Кулейлиги нет, что? Шуна чун келдам. А фойзлары башка банкларыга ниспетан көп экен, яки башка банкларыга окшедим? Көп экен. Банк ходымларының мижазлар алдыдаги бурчлары нималардан ибарат? Тижарат банкларды ходымлары мижазлары алдыда өзінің yozilgan va yozilmagan burchlarini ado etishlari kerak. Yozilmagan burchlarda deganda biz birinchi o'rinda bu mijozga nisbatan hurmat va ehtiromda bo'lish, hurmat qilish, mijozni inson sifatida qabul qilish, ish davomida xizmat etikasiga, muzokaralar davomida diplomatiya normalariga rioya qilish deb tushuniladi. Qonun doirasida mijozlar istak va xohishlarini o'z vaqtida va sifatli ado etish. Birinchi o'rinda, ikkinchi o'rinda malakali xizmat ko'rsatish mijozlariga. Uchinchi o'rinda mijozning izzatini o'z joyiga qo'yish. Siz qaysi tashkilotdansiz? Toshkent Agrotaraqqiyot xo'jalik jamiyatidanmiz. Mana sizlarni bank hisob raqamingizlar shu Asaka bankda ekan. Shu bankda sizlarga qanday xizmat ko'rsatishyapti? Bankni xizmati bizga ma'qul. Chunki bank orqali bo'ladigan hamma muomalalar o'z vaqtida bo'ladi. Pullarni boshqa narsalarni o'z vaqtiga tushirib berishadi, o'z vaqtiga olamiz. Masalan, o'zingizlarning pulingizni xohlagan paytingizda xohlagan miqdorda olyapsizlarmi yoki bir muammolar chiqyaptimi? Bu shu bank bilan bizga hech muammo bo'lgani yo'q. Hujjat nimalarni hujjatlarni olib kelsak vaqtiga pullarni o'tkazib berishadi. Vaqtiga naqd pul olib, ishchilarimizga oylik qilib tarqatyapmiz. Hammasi yaxshi. Men Mirza Ahmedov Zohirjon, xususiy tadbirkorman. Xususiy tadbirkorlik bilan shug'ullanib kelaman. Shu bu bankda oldindan boshqa mijozlardan eshitgandim juda yaxshiligini. Shu uchun shu rekomendatsiyalar bilan kelgan edim. Keyin tavsiya qilgandan keyin shu kelganman. Shu bir yildan beri shu yerda nima kelib turib ishlarni ko'rsatishadi. Menga yoqqan. Hozirgi anaqalar bilan ham ishlashimda juda qulayliklar ko'p ekan. Menga kelganimda bironta bir problemasiz hamma ishlarimni hal qilib beryapti.
Kaçan sizlere pul kereği olsa özler, pulüler değil mi olayapsın mı? Bu meseleden hiç kanaka bir muammalar bu geliyor hala bu gün geçe. Şimdi biz öyleymiş ki bundan bir ağaymış ne buladı diye öyleymiş. Tadbirkorlikni rivojlantirish borasidagi hukumatimiz qarorlarini amalga oshirayotgan Asaka bankida tadbirkorlarga kredit berish ishlari yaxshi yo'lga qo'yilgan. Bu ishga yil boshidan beri 4,5 milliard so'm mablag' sarflandi. Bundan tashqari, xorijiy hamkorlar bilan birga ish yuritayotgan Asaka bankida yuridik shaxslarga chet el valyutasida kredit berish uchun imkoniyatlar mavjud. Tadbirkorlar bizga murojaat qilganda kredit olish uchun biz ulardan quyidagi hujjatlarni talab qilamiz. Kredit buyurtmanomasi, birinchidan, keyin ikkinchi tadbirkorlarning biznes rejasi va oxirgi sanaga bo'lgan buxgalterlik balanslari hamda kreditni ta'minlash uchun kerakli bo'lgan ta'minlash hujjatlari. Garov yoki kafillik xati bo'lishi zarur. Endi hamma tadbirkorlarga ham kredit berilavermaydi. Qanday asoslarda kredit berish rad qilinadi? Tadbirkorlar kredit so'rab murojaat qilganlarda bizning mutaxassislarimiz ularni shu kredit olish uchun ko'rsatgan bizga taqdim qilgan loyihalarini tekshirib o'rganib chiqardi. Bu loyihalarni istiqboliga qarab, istiqbolli bo'lsa, hamma hujjatlari to'g'ri tashkil qilingan bo'lsa, kredit beriladi. Agar shu istiqboli bo'lmagan loyihalarni rad qilinadi, chunki bu zarar ko'rishi bu tadbirkorni o'ziga ham katta zarar keltiradi. Bu kreditlarni noto'g'ri ishlashi shu keyin hujjatlar yaxshi tashkil qilinmaganda, yig'ilmaganda garov mulki yoki garovga qo'yilayotgan nimasi, mulkini miqdori to'g'ri kelmasa, kredit loyihasi kredit olinayotgan summaga shu nimalardir holatlarda rad qilinadi. Bankka omonat qo'ygan mijozlar qanday huquqlarga ega? Endi har bir mijoz bankka qo'ygandan keyin u birinchi o'rinda o'sha qo'ygan pulini qaytarib olishga, u puldan foyda sifatida, protsent foyda sifatida olishga, aytaylik o'z vaqtida belgilangan muddatli omonat bo'lsa, o'sha belgilangan muddatida, shu belgilangan foiz bilan olishi mumkin. Agarda belgilanmagan nomuddatli omonat bo'lsa, deytilik nomuddatli belgilanganda o'sha kerak bo'lganda o'ziga qaysi paytda kerak bo'lsa, o'sha kerak shu shartnomada belgilangan foiz bilan oladi. A bu yerga pul olgan keldingizmi? Ha, men pul olgan keldim. Istiqlol turi bo'yicha qo'ygan edim. Ushandan 6% foiz ustamasini olamiz. Bu 6% bir yildami yoki bir oydami? Bir oyda. Bir oyda foydasini olgani keluvdim. Bu juda ham foydali Asaka bankida. Hammaga tavsiya qilsa bo'ladigan tur. Bankka kelgan har bir mijoz o'ziga tez va sifatli xizmat ko'rsatilishini talab qilish huquqiga ega. Bankda zamonaviy texnologiyalarni joriy qilmasdan mijozlarning bunday huquqlarini ta'minlab bo'lmaydi. Asaka banki axborot texnologiyalari boshqarmasi boshlig'i Asror Yunusov aytganlaridek, Asaka bankidagi barcha ishlar kompyuterlashtirilgan. Bank mijoz tizimi esa mijozlarga tez xizmat ko'rsatishda katta yordam bermoqda. Jahon bankachiligida eng yangi texnologiya hisoblangan Abraxis sistemasi joriy qilingan. Ma'lumki, bugungi kunda rivojlangan mamlakatlarda aholi naqd puldan juda kam foydalanadi. Pullarni bankka qo'ygan fuqarolarga bankning plastik kartochkalari beriladi. Dunyoning ko'pgina mamlakatlaridagi fuqarolar ana shunday plastik kartochkalar yordamida jamoat joylariga o'rnatilgan va kechayu kunduz ishlaydigan bankomatlardan o'zlariga kerakli miqdordagi pullarni bemalol olishlari mumkin. Demak, fuqarolar o'z pul mablag'larini o'zlari xohlagan paytda tasarruf qilish huquqidan to'la foydalanishadi. Plastik kartochkamiz yo'qotib qo'ysak ham, unda saqlanayotgan bizning omonatlarimiz yo'qolmaydi. Chunki birinchidan bu plastik kartochkalar mana alohida har bittasi raqamlangan bo'ladi. Ikkinchidan uni amal qilish muddati bor har bir mijoz uchun. Uchinchidan har bir alohida mijozning o'zini familiya ismi sharifi yozilgan bo'ladi. Va eng asosiysi bunga kirish, plastik kartochkaga kirish va undagi unda saqlanayotgan omonat miqdorini faqat
mijozning o'zi biladi. Asaka bankimizda mana shu plastik kartochkalar bilan birinchi navbatda bizni o'z xodimlarimiz ta'minlangan. Mana shu bank tizimimiz bizni Asaka bank tizimidagi xodimlar hozirda mana viloyat markazlarida va yirik katta respublikamizning yirik katta yirik shaharlarida joylashgan filiallarimizdagi xodimlar ham mana shu plastik kartochka tizimiga ulanyapti. Ular ham o'zining oyliklarini mana shu plastik kartochka orqali oladilar. Hozirgi kunda esa bizda bir nechta korxona do'konlar bilan shartnomalar imzolandi. U yerdagi hisob-kitoblarni, mana shu bajarilgan ishlar, sotilgan tovar, xizmat tovarlari uchun hisob-kitoblarni ham mana shu plastik kartochkalar orqali vositasida bajarish to'g'risida. Do'kondan xarid qilingan mollar uchun ko'rsatilgan har xil xizmatlar uchun hisob-kitob naqd pulsiz, ya'ni plastik kartochkalar yordamida amalga oshiriladi. Mamlakatimiz do'konlarida naqd pulsiz xarid qilishni amalga oshiradigan tizimni keng joriy qilish milliy valyutamiz qadrini mustahkamlashga xizmat qiladi. Plastik kartochkadagi omonatingizga har oyda 3%dan foyda olish huquqiga ham ega bo'lasiz. Banklarning ayrim tumanlardagi bo'limlarida shunday holatlar uchrab turadi. Mijoz bankdan ma'lum miqdordagi pulini olmoqchi bo'lib kelsa, unga pul yo'q, keyinroq kering deyishadi. Bu esa mijozning huquqi to'g'ridan-to'g'ri poymoq qilinganligini anglatadi. Shu o'rinda ikkita savol kelib chiqadi. Birinchidan, bankda naqd pul bo'lmasligi qay darajada haqiqatga to'g'ri keladi? Ikkinchidan esa, ana shunday holatlar yuz berganda mijoz o'zining buzilgan huquqlarini tiklash uchun nimalar qilish kerak? Bevosita o'sha bankni o'zida hal qilish mumkinmi shu muammoni? Bevosita o'sha bankni o'zida hal qilish mumkin. Rahbariyatga chiqib, tribut qilishim, talab qilishim mumkin. Aytaylik, mana mana shunaqa vaqtida pul olishim kerak edi, mana shartnoma sizlar ber, majbur sizlar berish kerak. Agar bu talabiga hech kim quloq solmasdan yo'q, tushim mumkin, bor yo'qolib borish ham mumkin, har xil upravlayishlik bo'ladi, boshqaruvchilik bo'ladi, uni sud orqali, xo'jalik sudi orqali, chunki bu mijoz bilan bank orqali, bank u yuridik shaxs. Yuridik shaxsga xo'jalik sudga beriladi. Shu sud orqali pulini chiqarib oladi. Bu yerda hamma o'sha sudga berilgan hamma xarajatlari hammasi bilan birga chiqarib oladi. Undan tashqari o'sha mijoz o'ziga keltirilgan ma'naviy zararni talab qilishi mumkin. Agar isbotla olsa, shu mana shunaqa ma'naviy zarar ko'rganman desa, chiqarib beradi. Hali bunaqa vaziyatlar pulini olmasligi hali Asaka bank tizimida bu narsa bo'lmagan. Xudo xolasa ishonamizki, bunaqa hali holatlar bo'lmaydi ham. Pulini uyda qo'yib yo boshqa narsaga ishlatib, uni yo'qotayotganlar ham bor. Undan ko'ra davlat bankasiga, shu Asaka bankiga, Paxta bankiga, o'zlarimiz Xorazmdagi bankiga qo'ysa yaxshi bo'lar edi. Chunki davlatga ham foydasi, o'ziga ham foydasi. Men shu insonlarga yaxshilab o'ylab, rejalab davlatni ham o'ylasin, o'zini ham o'ylasin, daromadi ikki yoqlama yetadi degan tavsiya berar edim. Fuqarolar o'zlarining pul mablag'larini banklarga qanchalik ko'p qo'yishsa, pul aylanishi ortib, bu holat mamlakatimiz iqtisodiy rivojlanishi darajasiga ijobiy ta'sir ko'rsatadi. Ya'ni pulingiz o'lik mol bo'lib yotmay, ishlaydi. Pulingizni uyda saqlasangiz, unga kuya tushishi, sichqon kemirib qo'yishi yoki undan ham yomoni o'g'irlab ketishlari mumkin. Albatta, bu gaplar hazil. Ko'rsatuvimiz davomida Asaka Bank o'z mijozlarining omonatlariga qanday kafolatlar berishiga guvoh bo'ldingiz. Bu yo'g'iga xulosa chiqarish esa o'zingizga havola. Muhtaram yurtdoshlar, hurmatli yoshlar, huquqiy bilimlari yetarli bo'lgan kishilar har doim va har yerda o'z haq-huquqlarini himoya qila olishadi. Huquq va burchlaringizni o'rganib, takomillashtirib boray desangiz, Yoshlar telekanalidagi huquq va burch ko'rsatuvini kuzatib boring. Xayr, salomat bo'ling. Qonunlar, prezident farmonlari va hukumat qarorlarining tamaldoshi konstitutsiya hisoblanadi. O'zbekiston Respublikasi konstitutsiyasi qabul qilingan va umumxalq bayrami sifatida nishonlanadigan kun 8-dekabrga ham oz vaqt qoldi. Muxbirimiz Baxtiyor Shohnazarovning lavhasi ana shu munosabat bilan tayyorlandi. Konstitutsiyada belgilab qo'yilgan huquq va burchlarni o'qib o'rgangan kishilar hayotda o'zlariga nisbatan sodir etilgan har qanday noqonuniy xatti-harakatga nisbatan tegishli javob bera olishadi.
Dünyadaki aksariyet memleketlerinin asosiy qonuni konstitutsiya hisoblanadi. Biroq bu borada istisnolar ham bor. Birlashgan qirollikda yozilgan konstitutsiya mavjud emas. Uning o'rniga bundan yuzlarcha yil avval qabul qilingan 3 ta asosiy qonun qo'llanilmoqda. Bulardan birinchisi 1215-yilda qirol Jon tomonidan qabul qilingan Magna Carta qonunidir. Rivojlangan mamlakatlarning aksariyatida konstitutsiya bolalarga maktabning boshlang'ich sinflaridan o'rgatila boshlaydi. Bu esa o'z navbatida jamiyat a'zolarining huquqiy bilimlari yuksak bo'lishini ta'minlaydi. Har bir mamlakat konstitutsiyasida boshqa mamlakatlarnikidan ajralib turadigan jihatlarni ko'rish mumkin. Atom bombardimonini boshdan kechirgan Yaponiya konstitutsiyasining 9-moddasi urushni rad qilish deb nomlangan bo'lib, mazkur moddaga asosan mamlakatimizda hech qanday armiya mavjud emas. Natijada harbiy xarajatlarga mablag' sarflanmaydi. O'zbekiston konstitutsiyasida ham dunyodagi boshqa hech bir davlat konstitutsiyasida uchramaydigan bir modda bor. Konstitutsiyamizdagi o'ziga xos modda haqida bilishni hamda konstitutsiyaviy huquq va burchlarimiz bilan bog'liq qiziqarli ma'lumotlar olishni istasangiz, Yoshlar telekanali orqali ertaga 17-noyabr kuni soat 19:35 daqiqa o'tganda namoyish etiladigan huquq va burch ko'rsatuvini tomosha qiling.